Go'zal va yosh bo'lishni xohlaysizmi? Unda sizga Oriflame kompaniyamizni Novage qo'shimcha parvarish uchun oltin baliqchalari yordamga keladi. Bu oltin baliqchalarimiz qora смородина, kunjut, avokado, shaftoli, limon tessa, soya moylarini o'z ichiga oladi. Bu mahsulotimiz ko'rinishi baliqchaga o'xshaydi. Ana shuning uchun ham biz buni oltin baliqchalar deymiz. Bu mahsulotimizni ishlatishdan avval dum sohachasini qisib olib, ichidagi moyni pastki sohasiga tushirib olamiz va burab, sindirib olamiz va yuzimizga tomizamiz. Massaj yo'llari orqali yuzimizga chuqur singdirib olamiz. Bu масло miz масло bo'lgani bilan shunaqa xushbo'y hidga ega. Bu масло mizni состав ida shunaqangi qimmat mahsulotlarni масло si borligi uchun bu 4 hafta ichida natijasini ko'rsatadi. Terini ajinlardan xalos qiladi, teriga chuqur ozuqa beradi, terini taranglashtiradi.